Assalomu alaykum. Kanalimizga xush kelibsiz. Bo'ri. Real voqea asosida. Aziz tinglovchi, hikoya keng tarqalishi uchun iltimos like tugmachasini bosib qo'yishni unutmang. Bu ayol bilan tanishtirishganda ajabo. Shunaqa chiroyli ayolga ham shunaqa ot qo'yishadimi degan xayol keldi. Chunki bu ayolni yaqindan bilganlar bo'ri deb, hattoki uni taniydigan, biladigan ruslar ham Volchitsa deb atashardi. Shunaqa deyishlarini bilarkan ham o'zi. Salom. Bo'rini ko'raman deb qo'rqib turganmidingiz? Mana men. Hazillashdi u. Kulgusi biram chiroyli. Latofatli, go'zal ayol ekan bo'ri. Bu ayolga qiziqishim ortib borardi. Ishxonada unga alohida hurmat va bir oz hadik bilan qarashardi. Gapirishlari keskir, nigohi olovli edi bo'rining. Bir muddat birga ishlagandan keyin bu ayolning oq ko'ngil, mehrli, shu bilan birga qahri ham qattiqligiga ishonch hosil qildim. Bu ayolga ancha yaqin bo'lgan Dildora ismli ayoldan so'radim axiri. Nima uchun bu ayolni bo'ri deyishadi? Bunaqa hurmat aralash hadikni sababi nima? Boshliq darajasigacha yetib begona mamlakatda ish yuritishni o'zi bo'lmagandir. Ha, bolama. Aytib bersam, sen ham yig'laysan, yigit boshing bilan. O'lim bilan ham kurashib uni ham yenggan bu ayol. Kimsan? Viloyat umumiy ovqatlanish tresti boshqaruvchisining kuyovi bo'lishga talabgorlar ortib borayotgan mahalda. Visola endigina 10 yoshda edi. Qari onasi tengi chiqqanda uzat bolam. Birinchi baxtni farishtalar olib keladi deya Bahodir akani qizini chiqarishga undardi. Kiyovlikka Toshkentda aspiranturaning so'nggi bosqichida o'qiyotgan Mansurxon loyiq topildi. Mansurxon ota-onasi ma'qul ko'rgan visolani bir ko'rdi-yu, 5 yil ahdi paymon qilib va'dalar berib yurgan Nilufarni bir zumda unutdi qo'ydi. 16 yoshli boyvuchcha g'unchadekkina visola qayerda-yu, oddiy o'qituvchining oilasidan chiqqan Pedagogika universiteti talabasi 25 yoshli Nilufar qayerda. Dabdabali to'y bo'lib o'tdi. Kelin libosi Izraildan buyurtma asosida keltirildi. To'y Manman degan inturist mehmonxonasi restoranida o'tdi. Kelinni jamolini maqtaganlar, kiyovni kamolini bashorat qilganlar, qadah so'zlar, do'stlarning qimmatbaho sovg'alari, chin tilaklar va yoshlarning amaldor otalariga xushomad qorishiq tavozelar. To'y tillarda doston bo'ldi. Shu damlarda chekka bir qishloqda beburd, vijdonsiz bir yigitga ishongan va ishonchiga qo'shilib, nomusi, yuragi toptalgan qiz qon-qon yig'lardi. To'ydan keyin visola otasi va amaldor qaynotasini sayi harakatlari bilan meditsina oliygohiga o'qishga kirdi. Mansurxon esa viloyat qurilish boshqarmasidagi amal kurslarining birini egalladi. Bozor iqtisodiyotiga o'tish davridagi taqchillik, mustaqillikning dastlabki yillaridagi qiyinchilik bu oilaga ta'sir ham qilmasdi. Hamon o'shanday. Xalq tili bilan aytganda boy edi bu oila. Shu tariqa birin-ketin ikki farzandli bo'ldi Visolaxon. Mansurxon har tomondan to'kis edi. Kunlarning birida tuman maktablarini ta'mirlash masalasida tumanlardan biridagi maktabga borgan Mansurxon o'sha maktab hovlisida tasodifan Nilufarga to'qnash kelib qoldi. Qiz ko'zga tushdi. Nilufarning ko'zidagi dard, ilotsizlik va qayerdadir saqlanib qolgan hali tirik muhabbat
Mansurxonni yuragini eritib yubordi. Nilufarni ta'qib qilib, gaplashib olaylik deb hali joniga qo'ymasdi. Nilufar esa jim. Axira yo'lda mashinasini to'xtatib, tushib yo'lini to'sgan Mansurxonni nigohi bilan teshib vishilladi. Nimani gaplashasan? Gunohim bo'yningda. Ilohim, ro'shnolik ko'rma. Yo'q, yo'q. Seni qarg'ay olmayman. Yomonlik ravo ko'ra olmayman senga. Bag'ritosh, nomard. O'kirib, yig'lab yubordi Nilufar. Mansurxon Nilufarni mahkam bag'riga bosdi. Shu kundan xiyonat boshlandi. Shu kundan oilaga dars keta boshladi. Zirak Visola eridagi o'zgarishni, yurish-turishdagi bejolikni darrov sezdi. Mansur xotinini qanchalik kaftida tutmasin, baribir sezdirib qo'yardi. Visola aql bilan ish tutib, hech narsani bilmagandek ko'rsatsa-da o'zini erining haydovchisi Elisni qo'lga oldi. Onangizga deb qimmatbaho shirinliklar ishlatarsiz deb berilgan chet el atirlari, kelinga berilayotgan farang duhilari ishini qildi. Elis akaxonni sotdi. Kelishilganday oralarda qoldi yanga bilan Bosir. Lekin Visola o'tda yona boshladi. O'zini yerga urib, Nilufarni oldiga bormadi. Lekin eriga masalani ko'ndalang qo'ydi. Yoki biz, yoki u. Bizni desangiz, farzandlaringizni o'rtaga qo'yib qasam ichasiz. Uni unutishga talab qildi Visola. Mansur na iloj edi endi. Visola dangal ayol. Aytganini qiladi. Visolaning oxirgi gapi Mansurni jonini halqumiga keltirdi. Sizdan ajrashaman. Keyin esa eng yaqin do'stingizga o'ynash bo'laman. Ko'z yoshlarida yutoqib, alamda aytilgan bu so'zlarni chin qabul qilgan yigit sherday o'kirib xotiniga tashlandi. Urib, mamataloq qildi. Visola kasalxonaga tushdi. Shu bahona sir ham ochilib, Mansurxonning ishqiy sarguzashti oshkor bo'ldi. Amaldor qaynota va amaldor ota ko'pni ko'rgan bo'lsalarda esankirab qolishdi. Nilufar esa 6 oylik homilador edi. Endi nima qilaman degan savoldan 10 tirilib, 10 o'layotgan Nilufar Mansurning suvga tushgan toshday ko'rinmay ketganidan ming o'lib tirila boshladi. Axiri izlab ishxonasiga bordi. Nilufarga Mansurning ko'rinishi yomon ta'sir qildi. Ko'zlari kirtayib, mayus tortib qolgan edi u. Mansur bo'lib o'tgan voqealarni va sharoitini batafsil, lekin qisqa tushuntirdi. Endi xayr degandek gap qildi. Sen tushun. Men xotinimni baribir sevarkanman. Undan, bolalarimdan kecha olmayman. Bolaga kelsak, ixtiyoring. Xohlasang hozir oldir. Suniy tug'dirish mumkin-ku axir. Xarajatini to'layman. Xohlasang tug'. Aliment to'layman. Qarashaman. Endi bor. Bora qol. Xayr. Nilufar yig'lamadi. Chiqib oq to'g'ri Visola ishlaydigan kasalxonaga yo'l oldi. Endigina kasalxonadan chiqib ish boshlagan edi Visola. So'rab kelgan ayolni boshlab kelgan hamshira choyingizni yangilab kelaymi opa deya so'radi. Rad javobini olgach, kerak bo'lsam posta bo'laman deb chiqib ketdi. O'zini zimdan kuzatayotgan ayolga bir zum qarab turib, Visolaning yuragi g'alati bo'lib ketdi. Nigohi buncha xunuk bo'lmasa, tavba. O'tiring, eshitaman. Men eshitaman. Gapiringchi, bir baxt o'g'risi. Sen o'zingni kim deb o'ylayapsan? Otanga ishonyapsanmi? Men Nilufarman. Shang'illay boshladi Nilufar. O'chir. Visolaning keskin ovozidan shoshilib qoldi Nilufar. Bilganman. Kimligingni kirganingda yo'q. Xo'sh, nimaga kelding?
ertalashganim? O'ziga havola qilib qo'yganman. Avvora bo'lmay qo'ya qol. Xohlasa mana, meni javobimni berib, sen bilan yashay versin. Endi yo'q qol. Sur dedim senga. Hansirab o'tirib qoldi Visola. Nilufar o'zini qo'lga olib, Visolaning ko'zlariga qaradi. Yoshsan. Ayolsan sen ham. Men homiladorman. Visola endi e'tibor berdi raqibasining dumpaygan qorniga. Yuragi sanchib qo'ydi. Vujudini rashq alangasi qoplab oldi. Ko'z oldiga ko'z ochib ko'rgani qarsidagi ayolni suyib erkalayotgani keldi. Yo'qol. Sekin pichirladi Visola. Yo'qol bu yerdan fohisha. Haromi bolangni tug'ib sharmanda bo'lganingda men xumordan chiqib ustingdan kulaman. Ikki ayol ikkovining ham ishonch toptalgan. Ikkovi ham xiyonat qurboni. Nigohlari yonardi ikkovining ham. Nilufar titrardi. Visolani parchalab tashlagisi keldi. Vajohat bilan Visolaga tashlandi Nilufar. Ammo bilmasdiki Visolaga. Trest boshqaruvchisining qiziga sport ustalari, akalari qatori sport mahoratidan dars berishgan. Visolaga Nilufarni tashlangani oshib tushdi. 10 yil kafida tutgan eri shu qanchiq sabab hushidan ketguncha ursa, shirin ro'zg'ori zaharga aylansa, el yurt shu gapni ermak qilayotgan bo'lsa-yu, shu topda yana bu yuzsiz ishxonasigacha kelib tomosha ko'rsatsa. Ishxonasida dushmani yo'qmi? O'l bu kuningdan deguvchi topilmaydimi? Visola stol ustidagi meditsina belgisi ko'rinishidagi bronza haykalchani oldi-yu, sochiga yopishgan ayolni qo'lini qayirib yiqitdi. Boshiga shu haykalcha bilan ayamay sola boshladi. Hozir u hech nimani his qilmasdi. Faqat qadri, oilasi, bolalari yuragi, o'zining yuragini sindirgan ayolni ta'zirini berib qo'yish istagida yonardi. Eshikdan kirib kelgan hamkasblari Visolani qo'lidan qonga belangan haykalchani olib, uni qo'lidan Nilufarni ajratganda ham u o'zida emasdi. O'ldiraman. O'ldiraman derdi Nuqul. Nilufar boshidan olgan jiddiy jarohati sabab kasalxonada vafot etdi. O'limi oldidan Visoladan kechirim so'rab, xush behush yolvardi. Kimnidir qarg'adi. Visola esa tergov izolyatorida tirik murdaday bo'lib qolgandi. Gap dosh qozonda qaynadi. Butun viloyat shu gapni muhokama qilardi. Birov Mansurxonni ayblasa, birov Nilufarni ayblardi. Visolani ayblab, yegani oldida, yemagani ketida, qasrdek hovlida malikalarday yashab yuribdi. Shukr qilmaydimi? Erkak yuradida, to'qlikka sho'xlik, otasiga ishonadida, deganlar ham ko'pchilik bo'ldi. Bir tomonda Visola ishlagan kasalxona ma'muriyati sudga Visolani ijobiy ta'riflab oqlashni so'rab ariza yozishsa, bir tomonda marhuma Nilufar ishlagan maktab kollektivi uni ijobiy baholab Visolaga qat'iy jazo berilishini so'rab ariza yozardi. Og'izbozlik boshlandi. Ishga Respublika Xotin-qizlar uyushmasi aralashdi. Ular vaziyatni o'rganib chiqib Visolani oqlashdi. Visolaning otasi har yerga yetguvchi qo'li bilan qizini himoyasi uchun shaylandi. Mansur ham Nilufar yo'ldan urgani bois xotinini xo'rlagani, urganini va ma'naviy zarbalar berganini tan olib, Visolani oqlashni so'rab ariza yozdi. Kuz kunlarining birida sud bo'ldi. Visola boshini baland tutib turardi sudda. Savollarga javob berishdan bosh tortdi. Oxirgi so'z berilganda yoshgina yigit sudyaga qarab, "Meni o'rnimga opangizni yoki singlingizni qo'yib ko'ring-da, shundan kelib chiqib
jazo tayinlang. Men pushaymon emasman qilgan ishimdan dedi. Nilufarning onasi dotlab yubordi. Ammo Visola hatto pinagini ham buzmadi. Loqal o'sha tomonga qaramadi ham. Sud Visolaga 16 yil qamoq jazosi tayinlab, keltirib chiqargan sabablar inobatga olinib, 7 yil 9 oy ozodlikdan mahrum qildi. Sud zalida shu paytgacha jimgina o'tirgan Visolaning onasi chinqirib yubordi. Bolam, onang o'lsin bolam. Seni qarindoshga bermay men o'lay bolam deya onaizor xushidan ketdi. Zalning boshqa burchagida esa Nilufarning onasi 8 yilginaya, issizgina bolam, juvormak bo'lgan bolam deya ko'kragiga mushlab yig'lardi. Agar qamoq yaxshi joy bo'lganda, u yerga jinoyatchilarni jo'natishmasdi. Demak, qamoqda ham zo'r yashaydi. Yashaydigan odam degan gap yolg'on. Otasining harakatlari bilan qora zonaga jo'natilgan Visola ham bu yerda oilasi uchun kurashgani sabab bu yerdagi mat tomonidan izzat ikrom bilan kutib olinsa-da, azobu uqubatlardan mustasno bo'lmadi. 3 kunlab suv berilmaganda, xushidan ketguncha chidasa-da, quloqlikka rozi bo'lmagani obrusini oshirdi. Kartserda to' xushidan ketguncha kaltaklansa-da, birovni sotmagani yanada e'tiborini oshirdi. Qamoqdan chiqqanda esa u endi oldingi Visola emas edi. Endi unda bo'ri yashardi. Men bu yerda qola olmayman. Uch quduqmi yoki biror uzoqroq yerga boraman-da o'sha yerda o'zimga kelguncha yashamasam qiyin bo'lyapti dedi otasiga. Mansur bilan esa umuman ko'rishishni xohlamadi. Ko'pni ko'rgan ota qizini tushundi. So'zsiz Rossiya Federatsiyasiga bilet va 1000 dollar pulni qiziga tutqazib peshonasidan o'pdi. Xudoga omonatimsan. Aybsizgina aybdorim. Otaning ko'zidan yosh dumaladi. Visolaning qolgan ko'rguliklari Rossiyada davom etdi endi. Aeroportga tushganda samolyotda tanishgan, o'zini Manzura deb tanishtirgan ayol birinchi marta kelayotgan ekansiz. Boradigan joyingiz bormi deya so'radi. Gostinsaga boraman, opa dedi Visola. Manzura qo'yarda qo'ymay Visolani begona yurtda tashlab qo'ymasligini aytib, o'zi bilan olib ketdi. Visolani Moskvadagi ijara xonasiga olib kelgan Manzura o'sha kunning o'zidayoq ishbilarmon ukaxonlardan biriga sim qoqdi. Kitob olib keldim, Muzaffar. Qalingina. Muqovasi shunaqa chiroyliki, hammasidan ham ma'nosi zo'r ekan, uka. Kel, begona bo'lmasin, olib ket. Yarim soatga qolmay yetib kelgan Zafar kitobdan bir-ikkita savoliga qisqa va londa javob olgach, Manzuraga 200 dollarni tutqazib dedi. Bu kitobingni osonlikcha o'qib bo'lmaydi. Ish taklif qil, boshqaga ko'rsatma. Nima qilsang qil, lekin meniki bo'lishi kerak. Bu zodagonlardan menimcha. Manzura ayyorlik bilan ish tutdi. Muzaffardan shu qizga ish topib ber deb iltimos qildim. Mayli, ko'ramiz dedi. O'zingda ham 30-40 kishi ishlaydi-ku. Shularga osh-ovqatini ikki mahal pishirib bersa, bir xona ajratib bersang, oyligini bersang, ishlarda shugina dedim. Mayli deganday qildi. Borasizmi? Boraman. Javob qisqa bo'ldi. Endi Muzaffar Visolaga yoqish uchun jon jahdi bilan tirishardi. Bu ayol savol bersagina javob beradigan, ko'zlarida g'ussa qotib qolgan, qo'li shirin oshpaz brigadadagilarga yoqib qoldi. Jimgina ishini qilib, xonasiga kirib ketadigan, kulib turgan bola va qizaloqning suratiga soatlab tikilib turadigan sirli ayol Muzaffarni kundan-kun maftun qilib borardi. Chida olmadi axiri. Dardini aytdi Muzaffar. Tavakkal qildi u. Ayol jimgina eshitdi. Keyin Muzaffarning ko'ziga tik qaradi.
yigit seskanib ketdi. Yo'q. Ayol nigohi emas edi bu. Bu bo'rining nigohi edi. Tahqirlansa, xo'rlansa, aldansa kechirmaydigan, qastini oladigan bo'rining nigohi edi bu. Siz aytmadingiz. Men eshitmadim. Ket desangiz ketaman. Mening yorim Xudo. Ammo qayta bu haqda og'iz ochmang. Muzaffar qayta og'iz ochmadi, ammo bir kun ish haqqi olishganda rosa bayram qilib ichkilik ichishdi. Aroq kayfi bilan Muzaffar Visolaning xonasiga kirib bordi-yu eshikni qulfladi. Ko'zini yondirib yurgan go'zal juvonga qarab irshaydi. Ayol birdek xotirjam turar. Qo'rquv alomati yo'q edi unda. Faqat ko'zlarida yosh yaltirardi. Afsus bor edi u ko'zlarda. Yigit hansirab yaqinlashganda bir harakat bilan polga ag'anatib yubordi. Muzaffarning nafsoniyati qo'zib ketdi. "Hey, senda qa farishtani" deya tashlandi u ayolga. Erkak baribir erkakda. Visolani kiyimlarini yirtib uloqtira boshladi. Shu paytda Visola Muzaffarni barmog'ini g'archa jon jahdi bilan tishlab oldi-yu bandidan uzib tashlashga oz qoldi. Og'riqdan bukirib ko'zi qonga to'lgan yigit Visolani tomog'idan bo'g'a boshladi. Biror soatdan keyin esa o'ldi deb gumon qilingan jasad ming hadik bilan mashinaga yuklanib o'rmonga olib borib tashlandi. Qor ustida qolgan tanani qor bilan ko'mib ustiga o'tinlar tashlandi. Balkim mo'jizadir. Balkim bu bir tasodif. Visolani chalajon holda qor tagidan iti ochib akillay bergach topgan chol kampir yangi yilda nevaralarini xursand qilish uchun o'rmondan archa o'g'irlash uchun tunda borishgan edi. Chanalariga archa emas, Visolani ortib qaytishdi. O'ng tomoni sovuq urib qo'yganday jarohatlangan Visolani kasalxonaga yetkazib, o'z qizlariday qarab parvarishlashdi. Uyga olib kelgach to oyoqqa turgunicha parvarishlashdi. Men urushni ko'rdim. Bir qaraganda bildim. Sen oliy nasab odamlar farzandisan dedi Fedor bobo. Visola oyoqqa turgach Fedor boboning o'g'li Arkadiyning yordami bilan ish boshladi. Hujjatlarni rasmiylashtirishda yordam bergan Arkadiy restoran kalitini topshirar ekan kuldi. U Visoladan butun hayotini eshitib, bosh chayqab, "Sen bo'risan, bo'ri" degandi. "Omad senga volchitsa. Doim shunday bo'lib qol. Urg'ochi bo'rini qo'lga o'rgatib bo'lmas ekan. Sotib olib ham bo'lmaydi. Sen xuddi o'sha bo'risan. Mana sizga bo'ri tarixi. Hukm chiqarish o'zingizga havola. Visola ijobiy qahramonmi yoki salbiymi? Bu ham sizni hukmingiz. Aytmoqchi bo'lganimiz, aziz akalarimiz, ukalarimiz, otalarimiz, har qadamni qo'yishdan oldin o'ylang. Zero har bir chigal ayol taqdirining sababi asosan sizlarning o'ylamay qo'ygan qadamingiz natijasidir. Tamam. Muallif Zayl Layla Mustafa Sayar. Hikoya Odnoklassniki sahifasining hikoya va qissalar guruhidan olindi. E'tiboringiz uchun rahmat. Ibratli hikoyalar, hayotiy voqealar va kundalik hayotimizda uchraydigan voqealar to'plami faqat bizning kanalda. Ibratli hikoya kanali. Ibratli hikoya kanali. Tashrif buyuring va kanalimizga obuna bo'ling.